Turkiya sifatidagi mebel chexollari endi O'zbekistonda. Chexollar mebelingizga yangi ko'rk beradi, uni himoya qiladi va uyingiz interyerini yangilaydi. Bizda divan, kreslo, kichik va katta burchak mebellar, кухонный уголок va stullar uchun maxsus chexollar mavjud. Har bir mebelga joyida kiydirib ko'rish imkoniyati bor. Materiallarimiz jakkard, вафельный, итальянский микрофайбер, bambuk, kadifa tormozlik to'qima material, petekkar, shanel va мрамор. Har bir material 8 dan ortiq rangda. Shuningdek, 3 kun ichida tovarni almashtirish imkoni mavjud. Manzil: Toshkent shahri, Ipodrom, Qo'qon bozori, 8-ряд, 34 10 podval. Bizning chexollarni mashhur insonlar ham tanlagan. Ular sifat, qulaylik va zamonaviy ko'rinish uchun aynan Goksoy Home F tekstilni afzal ko'radi. Siz ham mashhurlar singari ishonchli tanlov qiling. Goksoy Home uylaringizga qulaylik, mebellaringizga go'zallik bag'ishlaymiz. Sizning ishonchingiz bizning sifatimiz.